Bozorda mana Italiya olyapti hamma. Mana yuribdi. Bo'ldi, itni qo'yaver, kalaskani ko'rsat undan ko'ra. Sizlar uchun kalaskani zo'rini olib kelib qo'yganmiz. Bu kalaskamizni ichi keng bo'ladi. 0 dan boshlab bemalol 4 yoshgacha bemalol foydalanishingiz mumkin. Yana bir qulay jihatidan bittasi, kalaskamiz kichkina va ixcham bo'lib yig'iladi. Hozir video davomida sizlarga birma-bir ko'rsatib beramiz. Komplektda nimalar chiqadi? O'zini ajoyib sumkalari bo'ladi. Bunaqa qishki sovuqligi oyog'ini yopish uchun maxsus зимний чехол lari ham bor. Bemalol зимний чехол lardan ham foydalanishingiz mumkin. Kalaskamizni ruchkalari o'tishini ko'rishingiz mumkin. Juda ham oson. Bitta knopkani o'zida bemalol o'tkazib foydalanaverasizlar. Ushlaydigan joylari эко-кожаный bo'ladi. Xo'p, kalaskamizni o'tiradigan va yotadigan holatda ishlatishingiz uchun orqalari mexanizmli qilib ishlangan. Uchta положение da o'tiradigan va yotadigan holatda bo'ladi. Eng qulay qismlaridan bittasi oyoq qismi bo'ladi. Oyoq qismi oxirigacha ko'tariladi. Mashinaga solib olib ketmoqchisizlar bu yerga, mana shunday knopkasini o'zida bitta harakatda o'zi bilan yig'ishinglar mumkin. Ko'tarib yurmayman desanglar, bemalol chamadon qilib yetaklar olib ketsanglar ham bo'ladi. Xo'p, kalaskamizni mahallamizni g'adir budir toshli yo'l desanglar, ballonlari универсальный qilingan, tekis yo'lda ham, toshli yo'lda ham bemalol yumshoq harakatlanadi. Xo'p, kalaskamizni ranglari bor, o'g'il bolaga va qiz bolaga ranglarini ham to'g'irlab qilib bera olamiz. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlari ham mavjud. Ishonchli tez yetkazib beramiz. Narxiga keladigan bo'lsak, narxini 1 250 000 so'm qilib qo'yganmiz, murojaat qilaverasizlar.